Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana Toshkent Sergeli shahriga olib kelgan mebellarimiz 6 eshik ishlayapti. Ikkili chetida eshiklar, o'rtasi polka bo'lgan. Mana lekkali divanlari bilan lekkali divanlarimiz. Taglari sandiq ham bo'lgan. Denli tumbichkalari bilan. Bu xonamizda mana xuddi shu fasondagi 5 eshikligi. Bu xonamizni chiroyli qilib spalni komplekt o'rnashtirib berdik. Divani, matraslar 170 ga 220 da bo'lgan. 3 yilga garantiyali matras, chiroqlari, joyiga moslab shifoni, termolar ham sensorli bo'lgan. Mexanizmlar har doimgidek Daichi mexanizm. Assalomu alaykum. Mana Qo'qon shahriga mebel qilib berganmiz. Crashing MDFdan bo'lgan. Juda chiroyli chiqdi. Hop. Davodchikli mexanizmlar yaxshisidan qo'yilgan. Sushilkasi bo'ladi o'zida. Bu tomondan mana ko'rinishi. Minimalizm high-tech usulda bo'lgan. Tagida musobaqachasi ham bo'ladi. Hop, bundan tashqari komplekt qilib qo'yganmiz. Bu prixoshkasi. Uyda umumiy MDF crashing qilingan hamma detallari bu detskiy spalniy bo'ladi, ikkita. Albatta detskiy shkafchalari. Bundan tashqari mana spalniy komplekti ham bo'lgan. Juda chiroyli chiqqan. Spalniy komplektimizga ikkita tumbichkasi bo'ladi. Va bunaqa ramashkali modelli spalnisi bo'ladi, matrassiz, matras alohida. Assalomu alaykum. Mana Qo'qon shahriga mebel qilib berganmiz. Crashing MDFdan bo'lgan. Juda chiroyli chiqdi. Hop. Davodchikli mexanizmlar yaxshisidan qo'yilgan. Sushilkasi bo'ladi o'zida. Bu tomondan mana ko'rinishi. Minimalizm high-tech usulda bo'lgan. Tagida musobaqachasi ham bo'ladi. Hop, bundan tashqari komplekt qilib qo'yganmiz. Bu prixoshkasi. Uyda umumiy MDF crashing qilingan hamma detallari bu detskiy spalniy bo'ladi, ikkita. Albatta detskiy shkafchalari. Hop, bundan tashqari mana spalniy komplekti ham bo'lgan. Juda chiroyli chiqqan.